Agaratimizda piyozlarimiz qiribdi-da shunday sotilmayapti. Uni 200 so'mdan so'rayapti. Mana dehqonchilarni yaxshi niyat bilan ekuvdik biz ham. Mana ahvol bunday. Ketadi, realizatsiya qilinadi, piyozni ko'p ekuvdik. Mana hozir piyozimizni so'raydigan odamni o'zi yo'q. 200 so'mdan bir narsa bo'lamas. Bitta ko'kirtingiz 100 so'm bo'lasiz. 200 so'm nima degan gap edi? Bironta buni oladigan nimani o'zi yo'q. Oluvdalardan so'rasak, vagon yo'q deydi, olmayapti deydi. Shuni evaziga mana piyozini pishib yotibdi. Shuni xarajatini biz hisoblaydigan bo'lsak, shu mardikor puliga ham yetmasa kerak. Hozirgi kavlab sotishimiz, kavlab 200 so'mdan bersak, qoplamaydi. Mana ahvol. Qiziq, mehnatlarimiz hech qanday bir nosi bo'lmayapti-da mehnatimizda. Endi nima qilamiz? Voy, molga to'lab beramizmi? Denov tumanida bunaqa poliyalar hozir juda ham ko'p. Ko'pchilik tashlab ketyapti mana. Bolalarni bilasiz kerak. 9 oydan beri boqib, narsa qilib ishlab, mana 200 so'mga teng bo'lib o'tiribdi qilgan mehnatimiz. Ichimiz achyapti-da bizda ham. Mana kartoshka mahsulotlari. Dehqonlar yetishtirgan, xarajat qilgan, lekin bugun unga xaridor yo'q.